Tadbirkorlar, ya'ni qurilish kompaniyalari diqqatiga. 8TV telekanalida yangi loyiha, ya'ni uylarni biz bilan ko'ring loyihasi aynan siz uchun. Ushbu loyihada o'zingiz qurayotgan ko'p qavatli uylarni yurt xalqimizga tanishtirishni xohlaysizmi? Va uylaringizning sifatliligini, mustahkamligini, barcha qulayliklarga ega ekanligini aynan uylarni biz bilan ko'ring loyihasi orqali xalqimizga 100% tushuntirib berishingiz mumkin. Biz bilan hamkorlik qilish istagida bo'lgan barcha qurilish kompaniyalari aynan ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Zero biznesingiz kaliti bu reklama. Uylarni biz bilan ko'ring loyihasida albatta uylaringizni biz bilan ko'ring.